Adamni qarzini uzish uchun qarz olib Rossiyaga uchdim. Moskvaga qo'nishim bilan xolam Telegramdan "Moskvada ekansan, jiyaningni jo'natyapman, qachongacha bo'ynimizda o'tiradi, pul topsin" deb yozib yuboribdilar. 3-sinfda o'qiydigan jiyanimni kutib oldim. O'zi bilan tarix o'qituvchisini ham ergashtirib ketdi. Bilsam, o'qituvchisini uydan krediti bor ekan. Qarz olib shaharga yetib oldik metroda. Jiyanim yo'lda xolamga xavotir olmasliklari uchun "Joylashdik, ish ham topdik, 2000 dollarlik" deb yozib yuborgan. Buni eshitgan pochcham darrov Malibu 2 olibdi arendaga, 3 yilga bo'lib to'lashga. Qarziga pirojki olib yeb turibmiz, onam yozib qoldilar: "Ish topibsan, qachon uyga pul jo'natasan?" deb. Moskvaga kelganimga 3 kun bo'lishiga qaramasdan egnimdagi kurtkani sotdimda, uyga pul jo'natib yubordim. Podmoskovedan qarzga uy oldik. Buni eshitgan tog'am qo'shnilardan qarz olib, ikkita o'g'li bilan Moskvaga uchib keldi. Kutib oldim. Ish qidirib shaharga chiqdim. Telegramdan mahalla raisi yozib qoldi shu payt: "Moskvada ekansan, 1988-yilda uchratgan ilk muhabbatimni qidirib topdim." Orqasidan rasm tashlaganlar, ochib qarasam, Matizini мойка qilayotgan rasmlar. Uyga qaytsam, uyda janjal. Tog'am 3-sinf jiyanimga kartada telefonini yutqizib qo'ygan, bermagan. Qo'shnilar politsiya chaqirgandan keyin hammamizni orqaga deportatsiya qilishdi. O'zbekistonga qo'ngandan keyin bildim, tarix o'qituvchisi Moskvada qolib ketganini. Qarz olib, non olib kelaman deb chiqib ketgan ekan. Hozir qarz qidirib yuribman uni Moskvadan olib kelganini.